Ronaldo katta dunyoga kirib kelganida hali ancha yosh edi, ammo u bu nima ekanligini yaxshi bilardi. Bu hayotimdagi eng qiyin damlar edi. Men 11 yoshimda oilamni tashlab ketib Lissabonga, butkul boshqa dunyoga tushganman. Umuman olganda bu o'sha davlat edi. Ammo u go'yo dunyoning boshqa burchagiga o'xshardi. Men deyarli har kuni yig'lardim. 16 yoshidayoq Ronaldo nomi futbol dunyosida dong tarata boshladi. U Sporting klubi tarixida bir mavsumda 16, 17, 18 yoshlilar jamoasida zaxira va umumiy tarkibda o'ynagan ilk o'yinchi bo'ldi. Manchesterda o'tgan yillari Ronaldo uchun juda muhim bo'lgan. U yerda o'tadigan mashg'ulotlarda jismonan rivojlanib, baquvvatlashib borardi. U yigitchadan askarga aylandi. U boshi va ikki oyog'i bilan gol urardi, epchilroq va kuchliroq bo'lib borardi. Ronaldoning Manchesterda paydo bo'lishi hammaga katta umidlar bag'ishlardi. Cristiano haqiqiy gladiatorning o'zginasi. Ronaldoni Messidan ajratib turadigani shuki, u maydonga chiqqanida askarga aylanadi. Unga zarba berishadi, u turadi, yana zarba va yana turadi va g'alaba qilgunicha golni uradi. Faqatgina shu. Uning uchun eng muhimi shu.